Muzrabotda 100 kam ta'minlangan ehtiyojmand oila vakillariga bug'doy tarqatildi. Men mana shu Yurtim Jamolov mahallasida yashovchi kam ta'minlangan oilalar nomidan avvalambor prezidentimizga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Hokim bobomizga, sektor xodimlariga, mahalla raisiga, hammalari sog'-salomat bo'linglar, yurtimiz tinch bo'lsin. Hozir siz bir gaplarni gapirdingiz, haqiqatdan bu gapning ichida dona va mag'zlari juda ko'p. Mana shu klasterga berdi, el to'q, xalq to'q. Mana klaster ham bo'l, mana xalqimizga, mana fuqarolarga, menga o'xshagan nogironlarga, yurtboshimizga, viloyat hokimimizga, rayon hokimimizga, yurtim jamoa mahallamiz raislariga men chin yurakimdan ovfarin so'zlar aytaman. Surxondaryo viloyati hokimi Ulug'bek Qosimovning Muzrobot tumaniga tashrifi davomida tumanning Yangi hayot, Shaffof yo'lchi va Yangi diyor mahallalarida yashovchi 100 nafar ehtiyojmand kam ta'minlangan daftarlarda turgan oilalar vakillariga 200 kg bug'doy berildi. Bugun viloyat hokimi Ulug'bek Qosimov muzrabotlik 100 nafar yoshlarning bandligini ta'minlash maqsadida ular bilan uchrashib suhbatlashdi. Shundan so'ng tumanning 3-chi sektor hududidagi Mamatqul fermer xo'jaligining g'alladan bo'shagan, shudgorlanib ekin ekishga tayyor holatga keltirilgan 20 gektar maydoni bir kontur bir mahsulot tamoyili asosida ekiladigan hosildor urug'lari bilan 100 nafar ishsiz yoshlar daftarda turgan yoshlarga ajratib berildi. Viloyat rahbari shu yerning o'zida g'o'za parvarishining borishi bilan ham tanishdi. Agrotexnik tadbirlarni muddatida olib borish topshirig'i berildi. Yakunda mas'ullarga g'alladan bo'shagan yer maydonlarini belgilagan rejaga muvofiq ishsiz fuqarolarga ajratib berish ishlarini izchil davom ettirish vazifasi yuklatildi.